O'zbekcha bilaman dedingiz-ku. Ruscha gapir. Русском. Да, burada. Biraz konuşuram. Bu sizde ne diyeyim? Kalpak. Bizde kalpak değil, sizde papak değil. Papak kafaya girmek lazım değil. Girmek. Eli ağzından dilimden ya kafa. Alacak. Bunu alacak da nereye alacak? Ayaklar. Ayakları açıra, iki yere. Ha. Ya dışına ya başına alır. Biraz yakın gelmek lazımdır. Biraz yakın. Aç, ayaklarını aç, aç. Alın koy arkana. Ha, böyle yakın, ha, biraz yakın geliyor. Biraz yakın. Ha, böyle. O'shandodan darkor. Burada biraz söz var, sözü konuşmak lazım. Gitti. Сначала надо показывать. Beş puan. Ne alacak? Nasıl alacak? Manalar, manalamano, şuginali. Mana diye. Manalari. Manolariya. Şuginariya. Manolariya. Şuginariya. Ololamano. Anolariya. Şuginariya. Böyle şeyler. Kafamla. Hadi, hadi. Buraya gel, buraya. Buraya. Mehmonga bir qasaga bo'lib qolsin. Sinan o'rtog'imizga, tanishimizga, qarindoshimizga qarsaklar bo'lsin. O'zbekistondan Turkiyaga qarab bitta guldiroz qarsaklar. Çok sağ olun, çok sağ olun. Çok rahmat. Kim oladi yo, shuginani yo. Shuginani yo. Qani olaladimi yo'qmi? Olmasa bitta qarsak chalamiz. Olsa bitta qarsak chalamiz. Qani, qani, qani. Qani bitta qo'llab quvvatlaylik. Qani Qobiljon, Qobiljon, qani, qani. Ye, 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 ye.